Azizler, mana yana bir işimizi tugatdik. Baho berasizlar. MDF abajarlar tugadi. Mana ugonliklarni qo'yib bo'ldik. Kimda qanaqa savol taklif bo'lsa, kommentariyada yozib yuringlar, bemalol javob beramiz. Qashqadaryo bo'yicha murojaat qilinglar. Viloyatlarga ham harakat qilamiz. Mana MDF bo'yicha o'z zakazimizga ustalarimiz ketishgan. İmkon qadar harakat qilamiz azizlar, vaqtga qarab, navbat-navbat. Va kanalda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ying, like esdan chiqmasin, do'stlarga ulashing. Foydali bo'lsa xursand bo'lamiz. Musofirda ko'radigan ko'kamizga kuch-quvvat, sog'lik tilaymiz. Mana yana bir faizli xonadonimizda ishimizni tugatdik. Ikkita xona aboy, natijada patolog bo'lgan ekan, MDFni o'zimiz qildik, ustalarimiz birgalikda. Mana baho berasizlar azizlar. Mana ugonliklarni yopishtirib bo'ldik hozir. İşimiz yakınlandı, şimdi pol kirasi yakılıp plintusu koyu versek işimiz yüz koyuz tügeye. Kim kızıktırken savunlu bir şey yaz verilir, benim olur. O buna bulup kollap kuvatlap dursa yazılır, 300 bin bulsak. Yüzeyen kursan buraydık, sabah boş kalagen ulaşalımız, her gün sivici yan gibi de çıkar boramız. Biz kenarımız başka kenarlardan acırat duruş sababı her gün 5'ten 10'ta geçe foydalı videorolik çıkaramız. Kamida imkon qadar harakat qilamiz. Ish mobaynida mana video olib sizlarga vaqt topib harakat qilyapmiz. Narx-navolar bilishsin deb. Shuning uchun qo'llab-quvvatlab turasizlar azizlar. 30 mingga yetib olsak nasib boshqalarga ham foydasi tegadi. Narx-navolar bilib borishadi. Qanday uy qurish, uchastka qurish, usta haqqi qanday bo'lyapti, barchasini bilib ko'rib borishadi. Obuna bo'lib qo'ng'iroqchani bosib qo'ysangizlar, bizga obuna bo'lasiz, biz chiqarib boradigan yangi videolar birinchilardan bo'lib sizlarga yetib boradi. Ko'rib bemalol fikrlarni bildirsangizlar bo'ladi. Mana atkoslarimiz ham gulli terilgan hammasi. İşimiz 100% yakunlandi. Mana bitta eshigimiz qoldi, hozir yopishtiramiz va pol kraskamiz, keyin ishimiz tugaydi. Hammaga rahmat, bizni kuzatishda davom eting. Bizni kuzatib boradiganlar barchadan xursandmiz, qo'llab-quvvatlab turibsizlar juda ham. Mamnunmiz hammadan azizlar. Hammaga rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yangi videolarni kutib qolinglar. Yana aboy ishimiz bor inshaalloh. Aboy jarayonlarini ko'rsatib boramiz. Har kuni svejiy yangi obyekt, yangi ishlarimizdan ko'rib bahramand bo'lib borasizlar. Hammaga rahmat. Sog' bo'linglar.